amerika manzaralari siz uchun har hafta men navbahor imomovadavom etadi aqsh poytaxti vashington joylashgan hudud kolumbiya okrugi deb ataladi kelayotgan noyabrda bu federal territoriya ellik birinchi shtatga aylanishi mumkin 8 noyabr kuni bu borada referendum okrug kongresda o'zining to'laqonli vakiliga ega <sighs> bo'lmoqchi vashington ahli kongressda vakilimiz yo'q lekin soliq to'laymiz deb nolib keladi 18 sakkiz yoshga to'lib ovoz bera boshlaganimda sezdimki ovozim ahamiyatsiz ekan farzandlarim 18 ga kirganda to'laqonli fuqaro sifatida ovoz bera olsin va ularning ovozi o'tsin vashingtonda tug'ilib o'sgan joj berch qo'shinlari bilan bir harakat tuzdi maqsad kolumbiya okrugi ok, aholisi manfaatlari uchun kurashish hukumat joylashgan 25 kvadrat kilometrlik federal hududni konstitutsiyaga ko'ra kongress nazorat qiladi bugun bu okrugda qariyb 700 ming odam yashaydi soliq to'laydi lekin 1961 yilgacha hatto prezidentga ham ovoz bera olmagan hozir ham vashingtonning kongressdagi vakillari ovoz bera olmaydi senat va vakillar palatasining muhokamalarida qatnashishi mumkin xolos shunday vakillardan biri senator pol straus poytaxt aholisiga to'liq huquqlar berilishi kerak deydi okrug aholisi qurolli kuchlarda xizmat qiladi federal soliqlarni to'laydi lekin nega endi ellik shtatda yashovchi fuqarolar bilan huquqlari teng emas tashabbus tarafdorlariga ko'ra kolumbiya okrugi vermont va vayoming shtatlaridan ham ko'proq aholiga ega kongressda ularning nyu york va kaliforniya kabi yirik shtatlar bilan vakolati bir xil lekin yangi shtat bo'lish harakatiga qarshilar ham oz emas Roger pelon konstitutsiya bo'yicha ekspert uning tahlilicha okrugni shtatga aylantirish bosh qomusga zid so the great problem muammo shundaki cheklangan vakolatlar tamoyiliga binoan federal hukumat yangi shtat yaratish vakolatiga ega emas respublikachilar ham referendumni yoqlamaydi chunki kolumbiya okrugi saylovlarda doimo demokratlarga ovoz bergan agar shtatga aylansa kongressda demokratlar ko'payadi deyavering bahslar noyabrgacha davom etadi kolumbiya okrugi maxsus komissiya tuzib referendumni o'tkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda rejaga ko'ra oq uy va Kapitoliy joylashgan hududlar federal maqomini yo'qotmaydi lekin qolgan qismlari yangi kolumbiya nomli 51 shtatga aylanishi mumkin Rosie Brown, shohruh hamro Washington. امریکا آوازه پالس، تسار و شانچلی اخبارات من بیم.